oddiy boteks yoki labiga gel quydirishni orqasidan butun yuzi buzilib ketganlar bor. Nimaga? Chunki ular noshukrlik qildi. O'zlariga berilgan ne'matga noshukrlik qildi. Yoki o'sha ko'zini, qovog'ini, qoshini operatsiya qildirib yoki o'zgartirib yoki nimadir qilib natijada juda yomon holatlarda, hattoki o'lim bilan tugagan ekan, operatsiya stolida vafot etganlar bor ekan. Endi faqatgina yuz emas, hozir bu yerda boshqa joylar ham bor. Men aytishga hayo qiladigan joylarni ham, tananing boshqa qismlarini ayollar o'sha bo'rttirib ko'rsatish uchun turli xil gellardan, bir narsalardan foydalanib operatsiya qildirib, natijada u ko'krak saratoniga aylanib ketayotgan. Juda ko'p internetga kiring, qilib yotibdi. Lekin ana shu narsalarni ko'rgandan keyin ham ayollarimiz nimagadir o'sha kosmetologlarga, plastik jarrohlarga borib uchrashaveradi. Nega bilasizmi? Chunki bu epidemiya. Manqurtga aylanib qoldi ayollar. Doktorga boradi, doktor qarang. O'zini aldaydi. Zarar yo'q-a? Yo'q, mutlaq 100% zarar yo'q. Ishonmang internetdagilarga desa, bo'ldi, tamom.